Salom alaykum, aziz ko'ruvchilar. Biz bugun Taxor viloyatini Dashqal'a tumaniga keldik. Albatta, o'zimiz ham Taxor viloyatini Dashqal'a tumanidan bo'lamiz. Mani ismi sharifim ham Said Muhammad deb taxallus etaman. Bir joyga keldikki, bir ida bachara javonlar keldiki, nima olibdir, mela olibdir, ya'ni sayr chakar sabab uchun. Kelinglar, bularni bir ko'ramiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sog'sizmi, sog'ligingiz yaxshimi? Salomat bo'ling, zinda bo'ling, baxayr bo'ling, kamdan bo'ling. Beri qayerdir bo'lama, bizga bir ma'rifat qilsangizki, qayerdan kelibsizlar? Bizga, biz bir ko'ruvchilarga bir guzarish tayyor qilaylik. Bir Dashti Qal'a, Dashti Behtur, mahallai ba nomi Behtur. Biz Xo'jag'or wolsvolisidan beri tashrif deb olib ketib, bir ida javonlarman. Misli به خاطر بلکه biz برگه سیل و تفریح و به خاطر bir ham bastalik uchun. Xotira qolmoq uchun degan. Ha, birga qolmoq uchun kelamiz. Albatta, oqshom qolamiz. Oqshom bega degan mehmonsizlar degan. Mehmon melamiz bor, joyga shurib bo'ldi melamiz. Ha, keling do'stlar, boramiz, boshqa yerlardan bir nimasini ko'ramiz. Nima tayyor qilyapti? Qaysi xizmat beramiz bizga? Salomat. Sog' salomat bo'ling, xayr. Keling, xayr. Assalomu alaykum do'stlar, mana biz keldik nima tomoniga. Ko'rga ovqat durust qilibdir. Ovqatni ko'ramiz. Ovqatimiz. Assalomu alaykum. Va alaykum salom. Sog'sizmi, sog'ligingiz yaxshimi? Salomat, baxayr bo'ling, jo'r bo'ling. Ismi sharifingiz nimada? Meni otim Aminulloh. Xo'p. Bu yerga nima uchun kelganingiz, bu yerga nima gap qildingiz? Bu yerga biz do'st birodarlar bilan meroqlar dedik, chiqdik. Xo'p. Dashqal'a tumaniga beri. Dashqal'a tumaniga keldik. Bu yerga nima durust qillaringiz? Bir kabobda. Kabob durust qiling. Kelingizlar, bu do'stlarga ham ulardan ko'rsatingizlar. Ko'pdan ko'p ko'rsinlar do'stlar ham. Xo'p, mana shu javon ko'p shavqiy nimaga o'xshaydi? Kabobga o'xshaydi. Men mas'ul nigahdoriy kabob men. Assalomu alaykum avval. Sog'sizmi, sog'ligingiz yaxshimi? Salomat bo'ling, aziz. O'zingiz yaxshimi? Sog' salomat bo'ling. Bu yerga nima uchun keldingiz? Bu yerga qayeri, qaysi mahalla, qaysi viloyatdir? Bu mavqeatga kelibmiz, bu mavqeat Ulusoli Dashti Qal'a Bexi Ko'l yabayso. Aya, biz o'zimiz asl Xo'jag'ordan bo'lamiz. Bu yerga baxotir tafrih va sayr sayohat kelganmiz. Bali. Bu yerga degan siz bularni sohibkorlik qilasiz degan. Bali, biz bu yerga sohibkorlik qilamiz, baxotir aziki bu yerga gadvallik ko'p. Shuning uchun bu yerda xolos bo'yicha analari ham, analarni ko'rsating kameraga kelib. Bo'pti, analarni bor, pishib, hammasi pishib bo'lguncha bu yerga biz nigahdorlik qilamiz. Xo'p, bu yerga barobar joy, xo'p, barobar tabiati ekan o'zi ham. Mana oshpaz bilan bir ko'ruvchilarga bir guzarish olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sog'sizmi, sog'ligingiz yaxshimi? Xo'p, bu yerga siz oshpaz degan bar falan. Barchalar shunday roza qildi. Xo'p. Ko'pdan ko'p yaxshidir. Biz ham necha nafarlardan, shu yerga javonlardan bir guzarish oldik. Albatta, shoyad ko'ruvchilar ham shoyad bular ko'radi. Ko'pdan ko'p zahmat ham tortib siz bu yerga kabob durust qilyapsiz. Inshaalloh shunday bir darsimiz bor. Chiqadi har narsaga bekka bo'lsa ko'taga. Xo'p, mana ko'rsatamiz, boshqa joylardan bir bachalarga ko'rsatamiz. Hay, kelingizlar, bu yerlardan bir ko'rsataylik, hay. Mana bachalarga. Mana bu albatta shu toza omada qilyapti. Bu yerlarga dasturxonni ustiga shu toza omada qilyapti. Baxayr, omada xalos qilgandan orasan biz sizlarga ko'rsatamiz. Bir nima qilib qo'y.